Bu Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda Kattaqo'rg'onlik ayol Ozodlik bilan suhbatda uni tahqirlagan zobitlar jazolanishini talab qilganini bildirdi. Farg'ona neftni qayta ishlash zavodi sobiq direktori Manzil koloniyada pichoqlanib, shifoxonaga tushdi. Saxalinda O'zbekiston vatandoshi irqiy, milliy va diniy nafrat qo'zg'atishda ayblanmoqda. Aqtobeda 52 o'zbekistonlikning yonib ketishda ayblanayotganlarning ishi sudga oshirildi. Britaniyaning Yevropa ittifoqidan chiqish jarayonidagi bosh muzokarachisi Brexit vaziri David Davis iste'fo berdi. Shuningdek, mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari bugungi dasturimizda. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum, xabarlar bilan Zamira Shukur. O'zbekiston tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov boshchiligidagi rasmiy delegatsiya 8-iyul kuni Kobulda Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani bilan uchrashdi. Uchrashuvda O'zbekiston hukumatining Termizda Afg'oniston konsulligi ochilishiga roziligi tasdiqlandi, deb xabar qildi O'zbekiston tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati. O'zbekiston diplomatlari rahbarining Afg'on prezidenti bilan uchrashuvida ikki davlat prezidentlari o'rtasida 2017-yil dekabrda bo'lib o'tgan muzokaralarda erishilgan investitsiya, transport, kommunikatsiya va savdo-iqtisodiy loyihalarni amalga oshirish masalasi ham muhokama qilingan. Qozog'istonda 52 nafar o'zbekistonlikning avtobusda yonib ketishida ayblanib qo'lga olingan shaxslarga nisbatan tergov jarayoni yakunlanib, ularning jinoyat ishlari sudga o'tkazildi. Bu haqda 9-iyul kuni Qozog'iston Bosh prokuraturasi xabar tarqatdi. Rasmiy xabarda aytilishicha, bu voqeada ayblanib 5 kishi qo'lga olingan, ulardan 3 nafari avtobus haydovchilari, 2 nafari Asia Transit Service shirkatining ta'sischisi va mexanigidir. Shu yilning 18-yanvar kuni Samara-Shimkent avtoyo'lining Qozog'istonning Aqtobe viloyatidan o'tadigan qismida avtobusda ketayotgan 52 nafar o'zbekistonlik tiriklayin yonib ketgan edi. Britaniyada chiqadigan nufuzli The Economist nashri hozirda Germaniya banklarida Turkmanistondan olib chiqilgan 23 milliard AQSh dollari miqdoridagi mablag' saqlanayotganini ma'lum qildi. Nashr bu raqamni Xalqaro hisob-kitob bankidan olingan ma'lumotga tayanib tarqatgan. Ayni paytda bu mablag'ning qaysi banklarda kimning nomida saqlanayotganiga oid ma'lumot ochiqlanmagan. Birgina nemis banklariga 23 milliard dollar mablag' olib chiqilgan Turkmanistonda nashr ta'kidlaydi, iqtisodiy bo'hron kundan-kunga kuchaymoqda. Hukumat dollar narxini rasman 3.5 manat etib belgilagan bir paytda dollarning qora bozor kursi bundan 7 baravarga qimmat va 25 manatga tengdir. 9-iyul kuni Brusselda Yevropa ittifoqi va Ukraina rahbarlarining yillik sammiti boshlandi. Oliy darajali uchrashuv kun tartibida Kiyev hukumatining islohotlar dasturi, Rossiyaning 2014-yil Qrim yarim orolini anneksiya qilgani va Sharqiy Ukrainadagi qurolli separatchilarni qo'llab-quvvatlayotgani mavzulari bor. Yevropa ittifoqi va Ukraina o'rtasida assotsiatsiya kelishuvi imzolanganidan keyingi birinchi sammitga kelgan Ukraina prezidenti Petro Poroshenko o'zaro hamkorlik istiqboliga ishonch bildirdi. Biz Yevropa ittifoqi qolaversa NATO bilan hamkorlik kelajagiga optimizm bilan qarayapmiz. Birinchidan, bugungi sammitning bo'layotgani, shuningdek unda Gruziya va Ukrainaning qatnashayotgani juda ijobiy faktor, dedi Brusselda gapirgan Poroshenko jumladan. 2013-yil Moskva paras prezident Yanukovich hokimiyatdan chetlatilganidan so'ng Ukraina sharqida Rossiya paras separatchilar bilan boshlangan urush oqibatida hozirgacha 10 mingdan ko'proq odam nobud bo'ldi. AQSh davlat kotibi Mayk Pompeo Shimoliy Koreya yadroviy quroldan voz kechish yuzasidan o'z va'dasini bajarmagunga qadar Amerika sanksiyalari bekor etilmasligini bildirdi. I am determined to achieve the commitment that President Trump made and Men Donald Trump va'da qilgan majburiyatlarni bajarishga tayyorman. Ayni paytda Shimoliy Koreya rahbari Kim Chen In ham o'z majburiyatlarini bajarish niyatidan qaytgan emas, deya umiddaman. Agar AQShning talablari gangsterlarning talablariga o'xshasa, demak butun dunyo gangster bo'lib qoladi. Chunki bu talablar BMT tomonidan qo'yilgan, dedi Tokioda qilgan bayonotida AQSh davlat kotibi Pompeo. Avvalroq Shimoliy Koreya prezidenti Amerika Qo'shma Shtatlarini gangstercha talablarni qo'yayotganlikda ayblagan edi. AQSh va Shimoliy Koreya prezidentlari joriy yilning 12-iyun kuni Singapurda tarixda birinchi marta yuzma-yuz uchrashuv o'tkazgan edi. Uchrashuvda Tramp Pxenyan xavfsizligini kafolatlashni, Kim esa yadroviy quroldan butunlay voz kechilishini va'da qilgan edi. Xabarlar bilan tanishdingiz, boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Ozodlik radiosi. Kriminal. Farg'ona neftni qayta ishlash zavodi sobiq direktori manzil koloniyada pichoqlab ketildi. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. Farg'ona neftni qayta ishlash zavodining sobiq direktori Jurat Meliqulov 3-iyul kuni ertalab soat 5 da jazo muddatini o'tayotgan Piskent tumanidagi 64-75 jazoni o'tash muassasasidagi hududda noma'lum 3 shaxs tomonidan kaltaklangan va pichoqlangan. Iyagi sonidan pichoq jarohati olgan Jurat Meliqulov Piskent tumanidagi kasalxonaga yotqizilgan. Toshkent viloyati Piskent tumani ichki ishlar bo'limining ismi sir qolishini so'ragan mulozim shunday voqea bo'lganini tasdiqladi. Jazoni o'tash muassasasining 15 kilometr uzoqda joylashgan beda ekinzori bor. Jurat Meliqulov yana 2 mahbus o'sha yerda dalaga qarash ishlari bilan shug'ullangan. Ular vagonda yashashgan. 3-iyul kuni ertalab 3 noma'lum shaxs o'sha yerga borib, Jurat Meliqulovni chaqiradi va o'rtaga olib do'pposlaydi. Ulardan biri pichoq bilan Meliqulovning soniga va iyagiga jarohat yetkazgan. Meliqulov tan jarohatlari olib kasalxonaga yotqizilgan, dedi mulozim. Uning aytishicha jinoyatchilar voqea joyidan qochib ketishgan va hozirda ularni qidirish ishlar olib borilmoqda. Piskent shoshilinch tibbiy yordam kasalxonasining ismi sir qolishini so'ragan shifokori Jurat Meliqulovga nisbatan jarrohlik amaliyoti o'tkazilganini aytdi. Iyagidan va chap sonidan chuqur tiq jarohati olgan. Tirsak va barmoqlarida ham jarohatlari bor. O'sha kuni operatsiya qilingan. Hozir ahvoli yaxshi. Jarrohlik bo'limida davolanyapti, dedi shifokor. Piskent tumanidagi jazoni o'tash manzil koloniyasining ozodlik suhbatlashgan ismi sir qolishini so'ragan mahkumlaridan birining iddao qilishicha, Jurat Meliqulovga hujum qilganlar uning direktorlik paytidagi eski dushmanlari tomonidan yuborilgan bo'lishi mumkin. Meliqulovni kaltaklaganlar sport kiyimidagi yigitlar bo'lgan. Menimcha, Meliqulov direktorlik paytida ozor bergan odam shu yo'l bilan uni nimadandir ogohlantirgan. Bo'lmasa ular 3 kishi bo'lgan, tinchgina o'ldirib ketishlari mumkin edi. Meliqulov ham yigitlarni yuborgan odamni taniydi shekilli, militsiyaga o'zim yiqilib tushdim deb ko'rsatma bergan, dedi mahkumlardan biri. 54 yoshli Jurat Meliqulov fevral oyida Qarshidagi 64-49 jazoni ijro etish muassasasidan Piskentdagi 64-75 manzil koloniyaga o'tkazilgan edi. Farg'ona neft zavodi direktori bo'lib ishlagan Jurat Meliqulov 2014-yilning 20-avgustida Toshkent shahar sud hukmi bilan 15 yilga ozodlikdan mahrum etilgan edi. Eltuz nashri qo'lga kiritgan Jurat Meliqulov jinoyat ishidagi ayblovda aytilishicha, Toshkentning Shayxontohur tumanida istiqomat qilgan Jurat Meliqulov Farg'ona neftni qayta ishlash zavodida mas'ul vazifalarni bajargan 5 kishi bilan birga jinoiy til biriktirgan va o'z vazifalarini suiiste'mol qilgan holda Farg'ona neftni qayta ishlash zavodi pul mablag'larini tizimli tarzda o'marish, pora olish, O'zbekiston iqtisodiy manfaatlariga zid ravishda bitimlar tuzish va yirik miqdordagi soliqlardan bo'yin tovlash bilan shug'ullangan. 2015-yilning fevralida Farg'onada Gulnara Karimova nazorat qilishi iddao qilingan zavodlarning 60 mulozimi sudlangan edi. Farg'ona neftni qayta ishlash zavodi, Farg'ona yog'moy zavodi, Quvasoy sement va Quvasoy kvarts zavodlari rahbarlaridan 60 ga yaqin odamning mahkama jarayonida prezidentning qizi Gulnara Karimova nazorat qilishi iddao qilingan ushbu korxonalarda rahbar lavozimlarida ishlagan shaxslar bir qator moliyaviy jinoyatlarda ayblanib, turli muddatlarga ozodlikdan mahrum qilingan edi. O'zbekiston ozod ta'sir. O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi raisi Tanzila Norboyeva jurnalist mahalliy rahbar ayollar bilan birga militsiya tahqirlagan Kattaqo'rg'onlik ayolning uyiga bordi. Tafsilotlar bilan Barnuanvar. Qator mahalliy nashrlar, jumladan Daryo, Uzkun, O'z nashrlarining xabar qilishi, 8-iyul kuni Tanzila Norboyeva jurnalistlar va Samarqand viloyat rahbar ayollarini olib, Kattaqo'rg'on tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari yalang'och qilib tahqirlagan ayolning uyiga borgan. Jumladan Daryo, O'z nashri muxbiri, ular jabrdiyda ayolning yashash sharoiti bilan yaqindan tanishdi, yuz bergan holat tafsilotlarini bevosita uning o'zidan tingladi. Kattaqo'rg'onlik ayolning uyida qarov va ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi, deb yozdi. Ozodlik Kattaqo'rg'onda ichki ishlar bo'limi xodimlari o'g'irlikda gumon qilinib ushlangan ayolni yechintirib tahqirlagani haqida 4-iyul kuni xabar bergan edi. Bu xabar ijtimoiy tarmoqlarda shov-shuv ko'targach, O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi raisi Tanzila Norboyeva ikkita bayonot tarqatdi. Avvaliga u bu holat mutlaqo ichki ishlar idoralari faoliyatiga daxldor emas, aksincha bu nufuzli vazirlik o'z saflarini nopok, qo'pol xodimlardan tozalayapti, deb 5-iyul kuni bayonot tarqatdi. Uning bu so'zlari ijtimoiy tarmoqda keskin tanqidlarga uchradi. So'ngra Norboyeva yana bir bayonot berib,
samarqandlik singlimizga qilingan qo'pol munosabatni men ayol sifatida, qo'mita rahbari sifatida keskin qoralayman. Shu kimsaning jazolanish jarayonini albatta shaxsiy nazoratimga olaman. Sud jarayonida ham albatta vakillarimizning qatnashib, ayol shanini himoya qilishini ta'minlayman deb Facebook tarmog'i orqali va'da berdi. Ayni paytda bu hodisa ortidan Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on shahar ichki ishlar jinoyat qidiruv bo'limi tezkor vakili Sanat Umarovga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan rasman ma'lum qilingan. O'zbekiston Oliy sudining matbuot xizmati bu haqda Kun.uz'ga ma'lum qildi. O'zbekiston Bosh prokuraturasi 5-iyulda bergan bayonotga ko'ra, ichki ishlar xodimi bunga qadar O'zbekiston Jinoyat kodeksining 206-moddasi 1-qismi bilan ayblanayotgan edi. Oliy sudning bayonotidan ma'lum bo'lishicha, jinoyat ishiga yana bir ayblov 235-moddasidagi qiynoqqa solish, boshqa shafqatsiz, g'ayri-insoniy yoki qadr-qimmatni kamsituvchi muomala hamda jazo turlarini qo'llash aybi ham qo'shilgan. Ayni paytda ozodlikda e'lon qilingan video tasvirdan o'g'irlikda gumon qilinib yana bir ayolning militsiya bo'linmasiga olib kelingani va tasvirda ko'rinmagan ikkinchi ayolning ham kadr ortida tahqirlangani tushuniladi. Hozircha huquq-tartibot idoralari, xususan Kattaqo'rg'on shahar ichki ishlar bo'limi ikkinchi ayol ishi bo'yicha surishtiruv olib borilayotgani, surishtiruv tugagach xabar berilishini bildirish bilan cheklangan. Ozodlik bu voqea va surishtiruvlar jarayonini kuzatishda davom etadi. Yangiliklarni ozodlikda kuzating. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'dirishi mumkin. O'sha savollar javobini Begim kunlarda ozod nazarda tinglang. Ozodlik radiosi. Mehnat muhojiri. Rossiya prezidenti Vladimir Putin mamlakatdagi xorijliklarni migratsiya qaydiga olish tartibiga yangilik kirituvchi qonunni imzoladi. Moskvadan mavzu tafsilotlari bilan men Umidbek. Yangi qonunga ko'ra mehnat muhojiri bundan keyin ish beruvchi adresi bilan registratsiyadan o'ta olmaydi. Endilikda faqat mehmonxonasi yoki xususiy yotoqxonasi bo'lgan korxonalargina ishga yollayotgan muhojirlarni rasmiy qaydga olishi mumkin. Bundan buyon Rossiyaga kelgan mehnat muhojiri jismoniy shaxslarnikida qaydga turishi shart. Qonun tashabbuskorlari bu o'zgartishlardan maqsad Rossiya hududiga kirgandan so'ng hech qayerda qaydda turmagan muhojir uchun mas'ul jismoniy yoki yuridik shaxsni aniqlash ekanini ta'kidlamoqda. 163 federal qonunga o'zgartishlar joriy yilning 9-iyuldan kuchga kirdi. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha Moskva viloyatining Greenwood va Moskva shahrining Saxarova markazida ishga ruxsatnomani olish uchun allaqachon yangi tartib asosida o'z registratsiya qog'ozlari bilan kelish talabi qo'yilmoqda. Migrantlar haqlarini himoya qilish bilan shug'ullanuvchi Tongjahon tashkiloti rahbari Valentina Chupik Ozodlik bilan suhbatda yangi qonun Markaziy Osiyolik muhojirlar hayotini yanada murakkablashtirishini aytadi. Poprovki v zakonu migratsionnom uchete eto polnoye gore. Dilo v tom, migratsiya qaydi to'g'risidagi qonunga kiritilgan yangi tahrirlar bu katta kulfat. Endilikda migrant ish joyida va tanish bilishlarinikida qaydda tura olmaydi. U faqat real yashayotgan joydagina qaydga turishi mumkin. Ular mustaqil ravishda migratsiya xizmatiga murojaat qila olmaydilar ham. Bundan chiqdi, muhojir o'zini registratsiya qilayotgan rossiyalikka tobelikka o'tadi. Endi ular qaydga turmasdan nolegal holatga o'ta boshlaydi, dedi Valentina Chupik. Mutaxassisga ko'ra, bu qonun kuchga kirganidan so'ng legal tarzda rasmiy qaydga tura olmagan muhojirlar ishga ruxsatnoma, patent olishdan mas'ul qoladi. Для оформления патента нужен этот миграционный учёт, а это значит, что налоги от. Chunki patent rasmiylashtirish uchun migratsiya qaydi zarur. Bundan chiqdi, Rossiya byudjetiga xorijlikdan soliqlar kelib tushmaydi. Oylik patent tushumlari to'xtaydi. Noligallar soni ko'payadi, ammo bu migrantlar soni kamayadi degani emas. Endilikda rossiyalik bolalar va nafaqaxo'rlarga ketish kerak bo'lgan muhojirning soliqlari poraxo'r politsiyachilar qo'lga tusha boshlaydi. Дай кому быстренько взяток соберём, жизнь сегодняшним днём. Никакой мысли о государственных интересах нет. Dedi Valentina Chupik. Huquq faoli joriy qilingan qoidalar pul evaziga qalbaki registratsiya qilayotgan rossiyaliklar soni ham ko'payishi. Bundan chiqdi, rezina kvartiralar uchun jinoiy javobgarlikka tortilganlar soni ham ko'payishini bashorat qildi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, 2017-yilda mehnat muhojirlar Rossiya byudjetiga 161 milliard rubl miqdorida soliq to'lagan. Bundan 47 milliardi Moskva shahar byudjetiga mehnat migrantlari to'lagan soliqlardir. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Ozodlik radiosi Instagram tarmog'ida kundalik xabarlar, audio video lavhalarimizni kuzatishingiz, do'stlaringiz bilan osongina ulashishingiz mumkin. Lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring.
Kattaqo'rg'onlik ayol ozodlik bilan suhbatda uni tahqirlagan zobitlar jazolanishini talab qilganini bildirdi. Saxalinda O'zbekiston vatandoshi irqiy, milliy va diniy nafrat qo'zg'atishda ayblanmoqda. Aqto'beda 52 o'zbekistonlikning yonib ketishda ayblanayotganlarning ishi sudga oshirildi. Britaniyaning Yevropa ittifoqidan chiqish jarayonidagi bosh muzokarachisi Brexit vaziri David Davis iste'fo berdi. Navoiy teatridagi sahna bezaklari Sovet ensiklopediyasiga kiritilgan rassom Muborak Yo'ldoshev 85 yoshida olamdan o'tdi. Bu Ozodlik radiosi. Ozodlik eshitirishlarini 24 soat davomida Ozodlik saytida, Ozodlik radiosi, TuneIn radiosi va boshqa radio ilovalarda Aziyasat 3D, Hotbird 8 sunniy yo'ldoshlarida uzluksiz tinglashingiz mumkin. Tafsilotlar uchun Ozodlik saytiga kiring, Ozodlik radiosining Facebook, Odnoklassniki, Instagram tarmog'idagi sahifalariga bog'laning. Kunning eng muhim voqealari, eksklyuziv xabar va yangiliklar Ozodlik radiosida. O'zbekiston kadrlar siyosati. Qashqadaryo viloyati Muborak tumani hokimi qo'li ostidagi amaldor va fermerlarni yoppasiga onasidan so'kdi. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. 8-iyul kuni ozodlikka O'zbekistondagi mulozimlardan yana birining qo'li ostidagi amaldor va fermerlarni tahqirlayotgani, ularni bo'ralab onasidan so'kayotgani yozilgan audio yuborildi. Bu ovozli yozuvni ozodlikka jo'natgan mahalliy fermerning iddao qilishicha, haqorat qilayotgan amaldor Qashqadaryo viloyati Muborak tumani hokimi G'ayrat Javliyev va audio o'tgan iyun oyi oxirida yozib olingan. Unda Muborak tumani hokimi G'ayrat Javliyevniki deya iddao qilingan ovoziyasi fermerlarni yopasiga onasidan so'kishni boshlaydi. So'kinayotgan mulozim fermerlarga bug'doyga ajratilgan urug'likning 1 kilosini ham bermaslik bilan tahdid qiladi. 1 kiloga sen urug'likni olsang. Tushundingmi? Yakka donda kattasi qani? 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 Ketdimi? Ha, ketdimi? Ey, shoka. Ketdim. Hech kim urug'lik desa. Tushundingmi? Aftidan ochiq maydonda bo'layotgan bu haqoratlar asnosida Javliyevniki ekani ishonilgan ovoz bug'doy ortib kelayotgan yuk mashinasini to'xtatishni buyuradi va bug'doy kimniki ekanini so'raydi. Fermerlardan biri bug'doy o'ziniki ekani, bug'doy topshirish bo'yicha davlat rejasini bajarganini aytadi. Nima topshirmaysan? Nima topshirmaysan? Ayda bobor sokin, beznaklarni o'ytakin. Ey, shundingmi? Shunga o'xshagan fermerlarga. Shundingmi? Ey. Ha. Yingillaysan, kerimsan. Tiktangni. Shundingmi? Fermer esa xo'p-xo'p deya bosimga bosh egadi. Fermerning ismi sir qolish sharti bilan aytishicha, tuman hokimi G'ayrat Javliyev mahalliy aholi orasida o'ta qo'polligi va so'kong'ichligi bilan tanilgan. Jahli chiqsa go'rdagi enamizni ham, xotinimizni ham qo'ymaydi. Uning so'kishlariga o'rganib qolganmiz. E'tiroz bildirsak, qamatish bilan qo'rqitadi. Hammaning dami ichida, deydi Muboraklik fermer. Ozodlik bu audio yozuvdagi tahqirlashlarga Muborak tuman hokimining o'zidan ham munosabat olish ko'rindi. O'zini hokim yordamchisi deb tanishtirgan hokimlik mulozimi G'ayrat Javliyevning dehqonlar dalasida ekanini aytdi. Ozodlikning hokimning o'zi bilan bevosita gaplashish uchun kun davomida qilgan urinishlari natija bermadi. O'zbekistonda mansabdor shaxslarning o'zidan past lavozimda bo'lgan xizmatchilarni urishi, haqorat qilishi tez-tez kuzatiladi. 2017 yil 15 noyabr kuni o'tkazilgan hukumat majlisida prezident Mirziyoyev amaldorlarning mushtumzo'rligi va so'kong'ichligi davlat siyosatiga, prezident siyosatiga qarshi chiqish bilan baholanishini aytgandi. Ozodlik radiosi, xalqaro hayot.
Britaniyaning Yevropa ittifoqidan chiqish masalalari bo'yicha bosh muzokarachisi iste'fo berdi. Tafsilotlar bilan Barnonvar. Yakshanba kuni Britaniyaning Yevropa ittifoqidan chiqish jarayonidagi bosh muzokarachisi Brexit vaziri David Davis yakshanba kuni iste'fo berdi. Bu iste'foning bosh vazir Tereza May koalitsiyasi uchun qattiq zarba bo'lgani aytilmoqda. May o'z partiyasini Britaniya Yevropa ittifoqini tark etgandan keyin ham blok bilan yaqin iqtisodiy aloqada qolish rejasini qo'llashga undab kelmoqda. Bundan 2 kun oldin Tereza May kabinetidagi raqib fraksiyalar Bryussel bilan muzokaralarni qayta jonlantirish uchun bosh vazir rejasini qo'llagan edi. Davis Mayga yozgan maktubida o'z iste'fosi qaroriga asos bo'lgan e'tirozni shunday ifodaladi. Siyosatning ushbu umumiy yo'nalishi nari borsa bizni muzokaralardagi kuchsiz tarafga aylantiradi. Balki bu ahvoldan chiqa olmay qolishimizga olib keladi, deb yozdi Davis. Vazir juma kuni erishilgan kelishuv parlament boshqaruvini xom xayolga aylantiradi, deya qo'shimcha qilgan. Davis Britaniya Yevropa ittifoqidan chiqqandan keyin ham ittifoq bilan erkin savdoni saqlab qolish rejasiga qarshi chiqib keladi. Uning aytishicha, bu reja Britaniya iqtisodining aksar sektor ustidan boshqaruvni Yevropa ittifoqi qo'liga o'tkazishi mumkin. Tereza May Davis xatiga javoban o'z rejasi Britaniyani Yevropa umumiy bozori hamda Yevropa bojxona ittifoqidan chiqarish maqsadiga muvofiq ekanini ta'kidladi. Kelishgan siyosatimizga bergan ta'rifingizga qo'shilmayman. So'nggi 2 yil ichida davlat kotibi lavozimida Yevropa ittifoqidan chiqishimizga qo'shgan hissangiz uchun chin dildan minnatdorchilik bildiraman, deyiladi Tereza Mayning Brexit vaziriga yozgan javob xatida. Brexit vaziri bundan 2 yil oldin tuzilgan Yevropa ittifoqidan chiqish departamenti yetakchisi etib tayinlangan edi. 2016 yil Britaniyada mamlakatning Yevropa ittifoqida qolish qolmasligi bo'yicha referendum o'tkazilgan. Unda saylovchilarning 52% mamlakatning ittifoqdan chiqishini qo'llab ovoz bergandi. Davis Brexit vaziri o'laroq Bryussel bilan olib borilgan muzokaralarga boshchilik qildi. Ammo keyingi oylarda Tereza May va uning yordamchilari bilan muzokaralarda yetakchi rol o'ynay boshladi. Xabarlarga ko'ra, Davis muzokaralarda Britaniya o'z pozitsiyasida mahkam turmayotganini aytib, bir necha marta iste'fo berishidan ogohlantirgan. Yevropa ittifoqi esa Britaniyada Yevropa umumiy bozorining faqat ayrim shartlarini saqlab qolishga yo'l berilmasligini aytib keladi. 69 yoshdagi Davis 1994-97 yillarda Britaniyaning Yevropa vaziri lavozimida ishlagan. 2005 yilda Konservatorlar partiyasi yetakchiligiga asosiy nomzodlardan biri bo'lgan, ammo David Cameronga mag'lub bo'lgan edi. Ozodlikka tinglovchilardan kelayotgan eksklyuziv xabarlar. Qarshi shahri suv yo'qligiga odamlar bir-birini urib, talab, hapsi ishkal bo'ladi. Guvohlar hikoyasi. Bir xil bolalar tiyroq bo'lib qolgan, qo'rquvdan. Haliki ota-ona buni bilmaydi. Javobsiz shikoyatlar. Partiyaga tizim qog'oz yuboranlari amalda hech kim yo'q. Faollar kuzatuvi. Hokim pensionerlardan sizlarga moddiy yordam deb pul yig'ib olgan. Ziyolilar munosabati. Mirziyevning qilmoqchi bo'layotgan narsasi xalqqa yuzlangan mo'tadil avtoritarizm haqida gapiradi. Kundalik ravishda ushbu to'lqinda yoxud ozodlik.org sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi ozodlik sahifalarida. Ozodlik radiosi rasmiy bayonot. O'zbekistonda eski nobiometrik pasportlarning amal qilish muddati Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 30-iyundagi 494 sonli qaroriga muvofiq mamlakat hududida 2019 yil 31-dekabrga qadar, chet el hududida esa nobiometrik pasportning amal qilish muddatiga qadar uzaytirildi. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligining ozodlik suhbatlashgan mulozimi aholiga eski pasportlarni almashtirishlari uchun qo'shimcha imkoniyat berish maqsadida hukumat shunday qaror olganini aytdi. O'tgan hafta Ozodlik O'zbekiston Ichki ishlar vazirligidagi manbasiga asoslanib, vazirlik eski pasport muddatini uzaytirishni so'rab hukumatga murojaat qilgani va eski pasportlarning amal qilish muddati kamida 1 yilga uzaytirilishi borasida hukumatning qarori kutilayotgani haqida xabar qilgan edi. O'zbekiston Ichki ishlar vazirligining o'zini tanishtirmagan mulozimi Ozodlik bilan 5-iyul kungi suhbatda hukumat qarori vazirlikning so'rovi asosida qabul qilingani, 1-iyulgacha yangi pasport olishga ulgurmaganlar jarimaga tortilmasligini tasdiqladi. Odamlar oxirgi kunga taqib yangi biometrik pasportga topshiryapti, stollarda navbatlar ko'payib ketyapti, pasport olishga ulgurmaganlarga yana imkoniyat berilyapti, navbatda turib qolishmasin deb kelasi yil oxirigacha uzaytirildi. Eski pasport muddati uzaytirilgandan keyin jarimalar ham bo'lmaydi, dedi Ichki ishlar vazirligi rasmiysi. O'zbekistonda eski nobiometrik pasportlarning amal qilish muddati 3 marta uzaytirilyapti. Dastlab 2011 yilning yanvaridan boshlangan
qilingan biometrik pasportga o'tish jarayoni 2015-yilning dekabrga qadar to'la yakunlanishi ko'zda tutilgan edi. O'shanda eski rusumdagi pasportlarning 2015-yil 31-dekabrgacha amalda bo'lishi e'lon qilingan edi. Keyinchalik Vazirlar Mahkamasi eski pasportlarning mamlakat ichidagi amal qilish muddatini 2018-yil 1-iyulgacha uzaytirdi. Belgilangan muddat ichida yangi biometrik pasport olmaganlar jarimaga tortilishdan ogohlantirildi. 1-iyulgacha biometrik pasport olishga ulgurmaganlar 500,000 so'mgacha belgilangan miqdorda jarimaga tortilishi mumkinligi haqidagi xabarlar ortidan so'nggi oylarda pasport stollari oldida uyqut navbatlar yuzaga keldi. Garchi eski pasportlarning amal qilish muddati yana 1 yilga uzaytirilgan esa-da, ayrim pasport stollari oldida navbatlar kamaymagan. Samarqandning Paxtachi tumani pasport stoliga yangi biometrik pasport uchun borgan 45 yoshli Akbar Shomurodov gapiradi. Kelgan odamni jetib chiqaryapti-da, kirmangizdan ichkariga deb. Biz ana kiramiz deydi. Nimaga endi shuncha vaqtdan beri almashtirmadingiz pasportni? Ish bilan vaqtim bo'lmadi, yetaman deb bordim. Shunda qo'pol muammolarda bo'lishdi bari. Ozodlikka kelayotgan xabarlarga ko'ra, nafaqat Samarqand, balki mamlakatning boshqa hududlaridagi pasport bo'limlari binolari oldida ham shu kunlarda turna qator navbatlar yuzaga kelgan. Aholiga pasportni almashtirish uchun qo'shimcha imkoniyat berish maqsadida bundan oldin Ichki ishlar vazirligi pasport bo'limlari 26-maydan boshlab tonggi soat 9:00 emas, balki 8:00 ish boshlashini yo'lga qo'ygan edi. O'zbekiston siyosat. O'zbekistonda hujjatlarni rasmiylashtirish jarayonida mahalla qo'mitalaridan ma'lumotnoma talab qilish tartibini bekor qilish taklif qilindi. Bu taklifni Adliya vazirligi ilgari surdi va hukumat qarori loyihasini tayyorladi. Tafsilotlar bilan Barno Anvar. Gazeta.uz saytining yozishicha, Adliya vazirligi hozirlagan hujjat loyihasida mahalla qo'mitalari fuqarolarning o'z-o'zini boshqarish organlari berishi mumkin bo'lgan. Fuqaroning yashash joyi, oilaviy ahvoli, farzandlari, bandligi, xarakteristika kabi qator hujjatlarni qisqartirish va davlat organlari berish ko'zda tutilgan. Mavjud qonunchilikka binoan hozirda mahalla fuqarolar yig'inlaridan 51 ta holatda ma'lumotnoma talab qilinadi. Bundan tashqari qonunchilikda mahalla fuqarolik organlari taqdim qilayotgan hujjatlardagi ma'lumotlarning to'g'ri noto'g'riligini tekshirish yoki nazorat qilish mexanizmi ham belgilanmagani aytilmoqda. Odatda mahalla fuqarolar yig'inlari fuqaroga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni ularning o'zlari bergan ma'lumotlarga tayanib yozadi. Shu kabi asoslarni keltirgan holda Adliya vazirligi qonunda ko'zda tutilgan 31 ta holatda mahalla qo'mitasidan ma'lumotnoma so'rash tartibini bekor qilishni taklif qilmoqda. Bular jumlasida turar joydan ma'lumotnoma, vaqtincha yoki doimiy ishsizligi haqidagi ma'lumotnoma, bundan tashqari bolalar, yolg'iz shaxslar, pensionerlar, nogironligi bo'lgan shaxslarni parvarish qilishiga oid ma'lumotnoma, shaxs haqida tafsilnoma kabi hujjatlar tilga olinmoqda. Ayni paytda Adliya vazirligi loyihasida ma'lumotnomalarni tegishli vakolatga ega bo'lgan davlat organlaridan olish tartibini joriy etish taklif qilingan. Jumladan, fuqarolarning bunday ma'lumotlarni olish uchun endi mahalla qo'mitalariga emas, balki davlat reyestri, ro'yxatga olish kitoblari, arxivi va hokazo davlat organlariga murojaat qilishi taklif qilinmoqda. Shuningdek, yangi hujjatda mahalla qo'mitalarining alohida holatlar, ya'ni o'sha hududdagi oilalarning moddiy ahvoli, qarindoshlik darajasi haqidagi ma'lumotnomalarni ma'lum bir shaxslarga kafolat xati, tavsiya hujjatlarini berish vakolatini qoldirish ham ko'zda tutilmoqda. Muqaddam Toshkentdagi mahallalardan birining faoli bo'lgan, bir necha yil mahalla qo'mitasi qoshidagi taftish komissiyasiga rahbarlik qilgan Abdurazoq Sodiqov, agar ma'lumotnoma berish tartibi bekor qilinsa, birinchi bo'lib korrupsiya kamayadi deb hisoblaydi. Fuqaro qayerga bormoqchi? Ishga kiradigan bo'lsa ham, bolalarni maktabga beradigan bo'lsa ham, bog'chaga beradigan bo'lsa ham, kommunal to'lovlarga ham ishtirok qilinsa, gapayt yashaydi, lekin ro'yxatda emas degan hujjat uchun ham. Ana shunaqaligi, hamma ishtirokga asosan 90% hamma joyda pul beriladi. O'rtacha hatto 5000, 20000 ham to'lashadi hatto. Toshkentlik faol Abdurazoq Sodiqov edi. Fuqarolarning o'z-o'zini boshqarish organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bo'yicha Respublika Kengashi saytida berilgan ma'lumotga ko'ra, shu kunda mamlakat bo'ylab 9 mingga yaqin mahalla fuqarolik yig'ini ishlamoqda. Har bitta mahalla fuqarolik yig'ini, ya'ni qo'mitasida bittadan rais, 2tadan 4taga qadar rais o'rinbosarlari, bundan tashqari qator masalalar, jumladan diniy masalalar bo'yicha maslahatchilar ham ishlaydi. Eksklyuziv xabarlar, radio eshitirish, foto va video lavhalarini kundalik ravishda mobilingizda kuzatishni istasangiz, bizni Telegram ilovasida bir so'z bilan Ozodlik kanali deb qidiring. Ozodlik
Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekiston, Markaziy Osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.